sizde ushbu grafikni yana ham chiroyli qilish uchun bunga demak biz title ya'ni titul berishimiz kerak bo'ladi, nom beramiz va biz voz kechgan demak legendni ichida joylashgan detallarni ya'ni ma'lumotlarni liniya nimani anglatadi, nuqta nimani anglatadi, ushbu ma'lumotlarni demak ushbu grafikning ichiga demak chiroyli qilib joylab qo'yish imkoniyati ham mavjud bo'ladi. Keling endi ushbu grafikka o'zgartirish kiritamiz. Buning uchun esa do fayldan ushbu buyruqni ko'chirib olamiz va buyruqlar oynasiga olib kelib qo'yamiz. Bu yerda xuddi o'shanda hech narsa o'zgarmagan holatda, demak graph to way elfit ci change hamda setting deb nomlangan buyruqlar o'zgaruvchilar nomlari. Undan so'ng esa demak scatter plot, demak grafikning turi xuddi o'sha yana ikki o'zgaruvchi change hamda setting, m label country demak m label country demak nuqtalarni country orqali nomladik va biz m label v orqali pozitsiyani kiritgan holatda, ya'ni pozitsiya o'zgaruvchisidan foydalangan holatda demak biz davlatlar nomlarini nuqtaning atrofida aylantirdik. Undan so'ng esa title demak biz title'ni setting and change deb nomlab qo'ysak bo'ladi yoki bo'lmasam bizda birinchi change kelyapti, demak keling change and change and setting deb title qo'ysak bo'ladi va y o'qidagi demak o'zgaruvchining nomini ham demak change deb nomlab qo'ysak bo'ladi. Demak ushbu nuqtagacha bo'lgan barcha o'zgarishlar o'ylaymanki sizlarga demak tushunarli bo'ldi. Undan so'ng esa biz legend buyrug'ini beramiz. Legend orqali, ya'ni biz legendani esingizda bo'lsa legend of orqali biz legendani, ya'ni legendni o'chirib qo'yayotgan edik. Endi esa legend degandan keyin house ochib ring deb yozamiz va joylashuvga 0 deb kiritamiz. Bu nimani beradi? Biz aytyapmizki, demak legendni ushbu grafikning, demak ushbu chiziqlarining ichiga, ya'ni oq joyiga olib o't. Ya'ni hozir biz bu yerga legendani ushbu joyga olib o'tishga harakat qilamiz. Undan so'ng esa position 5, ya'ni pozitsiyani demak 5 ga teng qil deb aytyapmiz. Soat millari bo'yicha, demak ushbu ko'rinishda bo'lsa, demak pozitsiyamiz ushbu joyda joylashgan bo'lishi kerak. Order va liniya hamda nuqtalarni yoki bo'lmasam confidence interval deb nomlangan 95% confidence intervalni biz demak birin ketini yozib o'tishimiz kerak bo'ladi. Orderdan keyin 2 ni yozamiz. Ya'ni bu haqida ko'rsatib o'taman grafikda. Undan so'ng esa qo'shtirnoq ichiga linear fit deb yozamiz. Ya'ni text bo'ladi. Ikkinchi, demak grafikdagi ikkinchi shakl esa demak qo'shtirnoq ichiga 95% CI, ya'ni 95% ishonchlilik, demak mintaqasi deb nomlanadi. Houselarni yopamiz va enter tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, bizda ushbu ko'rinishdagi grafik hosil bo'ldi. Bu yerda demak biz qilgan ishlarimiz y o'qini change deb nomladik. Setting o'qini ham demak o'zi avtomatik tarzda demak nomini oldik. Undan so'ng esa demak ushbu grafikka nom berdik, title deb yozib, demak title change and setting deb nomlangan title ni berdik. Yana bir qilgan ishimiz, demak davlat nomlarini nuqtalarining oldiga olib kelib qo'ydik va bir-birining ustiga to'g'ri kelib qolgan nuqtalarini esa davlatlar nomlarini esa biz demak soat millari bo'yicha joylashtirib chiqdik. Undan so'ng qilgan ishimiz esa demak chiziqni linear fit deb nomladik. Hamda demak
kulrang shaklini hamda ushbu kulrang shaklini esa biz demak 95%lik ishonchlilik mintaqasi deb nomlab oldik, ya'ni intervali deb nomlab oldik. Sizlarga yuqorida aytib o'tganimdek, demak, bu yerda orderdan keyin 2 hamda 1 qilib, demak, navbatini ko'rsatib o'tish albatta muhim hisoblanadi, chunki agarda biz ushbu 2, 1 va 2 ni o'zgartirib qo'ysak, demak, ushbu chiziq bilan, demak, ushbu shakl o'rin almashib qolish ehtimoldan xoli emas. Shuning uchun hushyor bo'lamiz. Ya'ni, demak, linear fitni belgilamoqchi bo'lsak, biz demak, ikkinchi, ya'ni ushbu chiziqni aytib o'tamiz hamda 95%lik, demak, confidence intervalni ko'rsatib o'tmoqchi bo'lsak, demak, biz bu yerga 1 qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keling, agarda siz xato qilsangiz va demak, 2 ni o'rniga 1 hamda 1 ni o'rniga 2 qo'ygan holatingizda qanday, demak, ko'rinishdagi grafik hosil bo'ladi? Ko'rib turganingizdek, demak, bizda ushbu 2 shaklning nomi o'zgarib qoldi. Ya'ni kulrangni biz linear fit deb nomlab oldik, hamda chiziqni esa 95% confidence interval deb nomlab qo'ydik. Bu albatta xato, to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun, demak, grafikga qaytamiz. Va ushbu, demak, berilgan buyruqni o'zgartirib qo'yamiz. Ko'rib turganingizdek, birinchi o'rinda biz endi confidence intervalni, demak, qo'yib oldik. Undan keyin ikkinchi o'rinda esa, demak, linear fit ni qo'yib oldik. Nima uchun, demak, ushbu ikki ko'rsatkichni, ya'ni shakllarning nomlarini o'rinlari muhim? Sababi odatda birinchi o'rinda, demak, shu linear fit ushbu biz grafikni yaratayotgan holatimizda ham birinchi oddiygina grafikni yaratib oldik. Scatter plotni, uni orqasidan esa biz, demak, linear fitligini, ya'ni ushbu chiziqni tortib oldik. Bu birinchi qilgan ishimiz edi. Ikkinchi qilgan ishimiz esa ushbu, demak, intervalni, ya'ni ishonchlilik mintaqasini, demak, chizib oldik. Shuning uchun keling biz, ya'ni ushbu, demak, ketma-ketlikni o'z joyiga qo'yib qo'yamiz. Birinchi o'rinda, demak, linear fit, sababi odatda linear fit, demak, birinchi qo'yiladi va uning orqasidan esa 95%lik, demak, ishonchlilik mintaqasini qo'yib olamiz. Aytib o'taman, demak, 2 linear fit uchun chizig'i, ya'ni mos keluvchanlik chizig'i, 1 esa, demak, ishonchlilik mintaqasini, demak, shaklini belgilab berishda xizmat qiladi. Enter tugmasini bosamiz va bizda, demak, ushbu grafik hosil bo'ldi. Bu scatter plotda qilish mumkin bo'lgan juda ham ko'p ishlardan iborat, demak, grafikni ko'rib turibsiz. Aziz do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Tech Study UZ kanali bo'ldi. Marhabat qilib kanalimizga obuna bo'ling. O'z fikrlaringiz va izohlaringizni, demak, izohlar qismida qoldirib o'tishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.